Assalomu alaykum, hurmatli aziz qo'shiq muxlislari, aziz Samarqand xalqi. Mana hozir savol berdingiz. Tug'ilib o'sgan joyim o'zi aslida Xorazm, Bog'at tumanidanman, tug'ilib o'sganman. O'zi Xorazm xalqi 7 yoshardan 70 yoshargacha san'atni yaxshi ko'radi. Har bir sevadi. Har bir xonadonda tor doira hamisha bo'ladi. Oddiy misol bitta lazgisini qarangda. Butun qayerda aytsangiz ham, chet elga borib aytsangiz ham, o'ynamagan odam yo'qda, hamma o'ynab ketadi. Raqsga tushib ketadi. Mana o'sha san'atkorlardan o'tgan bobolarimiz, ustoz san'atkorlar, Komiljon Otaniyozov, Otajon Xudoshukurov, mana hozirda Olmaxon Hayitova ustozimiz Ortiq Otajonov, shunga o'xshagan buyuk san'atkorlar yetishib chiqqan. Ularning san'atidan xalq haligacha ham bahramand oladi. O'zi aslida bizlarning oilamizda, avlodimizda san'atkor o'tmagan. Lekin san'atni sevishadi. Mening o'zimning otam san'atni yaxshi ko'rib eshitardi. Endi o'zlari aytmaydi-yu, faqat eshitardilar, eshitishni yaxshi ko'rardilar. Masalan, Komiljon Otaniyozovni, faqat u kishi Komiljon Otaniyozovni eshitardi, shu kishiga tan berardi. Shu bir piyola choy bilan shu uyushib, ko'zlarini yumib, suvoralarni eshitib o'tirardilar. Yoshligimizda men endi eslolmayman necha yoshligimni. Sal aqlimni bilmas. Birinchi doira urib boshlaganman. Doira ham chalaman xudoga. Shu qiziqishim shu bolaligimdan, emaklab boshlaganimdan boshlangan. Tor chalishni asta-sekin katta bo'lganda 7 yoshar bo'lganman. Endi yosh bolalik paytlarim doirani, undan keyin torni, garmon ish qilib, ana shularga qiziqib boshlaganman. Keyin o'zim ashula aytib boshlaganman. Ashulaga tushunmayman. Endi bolaman. Yoshman, hali o'qishni bilmayman, maktabga bormagan paytlarim. Keyin katta bo'lib o'qishga borib, keyin so'zlarni yodlab, qastalarni olib, maytapollardan yozib olib, shu birinchi ustozim Olmaxon Hayitoning qo'shiqlaridan boshlagan. Ergay qilib, mana Xudoga shukr, keyin mana o'qidim. Mana shu Samarqand xalqi, Samarqandga kelib o'qidim. Xudoga shukr qilaman. Juda ham men minnatdorman Samarqand xalqidan. Men juda ham haligacha ham mening san'atimni ular qadrlashadi, yaxshi ko'rishadi. Men nima topgan bo'lsam, shu Samarqandda topdim deb aytaman. Iskandar Chingizga senda zar yetgan. Meni jahongirlar ololmay ketgan. Sarbadorlar joni baxshida yetgan. Aziz Samarqandim, aziz Samarqand. Sarbadorlar joni
baxşılar yetken aziz Samarqandim, aziz Samarqand. Odamzod bimurod bo'lmas, baxt mehnatsiz bunyod bo'lmas. İnson qo'li gul deydilar, ey yavrum, ey. Bog'bonsiz bog' obod bo'lmas. İnsan qo'li gul deydilar, ey yavrum, ey. Bog'bonsiz bog' obod bo'lmas. Sevaman deb qolar goh bir og'alar, uylarında bo'lsam bola chog'lar. Va'dasi ham vafosi ham vaqtincha, bu kasaldan o'lib ketsa sog'lar. Va'dasi ham vafosi ham vaqtincha, bu kasaldan o'lib ketsa sog'lar. Gulgan bormi yor bora yor bo'lib, umring o'tar beqadr xor bo'lib. Gulgan bormi yor bora yor bo'lib, umring o'tar beqadr xor bo'lib. Gözün süzüp gülüp naz etmey, kuvandırıp savut könlünü yaz etmey. Şen bolar dakkan bilek yüzüge, tuzağında oyun gülgü saz etmey. Gülgen var mı yar bara yar bulur, ömrün öter bir kadru har bulur. Gülgen var mı yar bara yar bulur, ömrün öter bir kadru har bulur. Hasretlerin dertlerine dermanı, uşalsa bez dilde arzu armanı.
hasratlaring dardlarini darmoni qushalsa bas dilda orzu armoni undinlara sanmi boshqa farqi yo'q ko'ngil qushlash yuragini farmoni bilgan bormi yor bora yor bo'lib umring o'tar beqadru xor bo'lib bilgan bormi yor bora yor bo'lib umring o'tar beqadru xor bo'lib Konstitutsiya bayrami, Qurbon hayit bayrami, yana Yangi yil bayrami, qo'shaloq bayramlar bilan shu Samarqand xalqini chin yurakdan tabriklayman. Shu Samarqand xalqini hamisha bizlar to'ylarda xizmatda bo'laylik, xursandchilikda bizlar sherik bo'laylik. Bizning qo'shiqlarimiz ularga hamisha baxt, omad olib kelsin. Eshitib dam olsinlar. Oilaviy baxt tilayman. Hamisha shu bolalarni rohatini ko'rib yursinlar. Baxt, omad tilayman.